Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugungi mavzuyimiz mana shunday Redmi telefonlari blokka tushib qolsa nima qilish kerak haqida bo'ladi. Mana shu 9 Redmi telefonimiz, 9A ya'ni bu telefonimiz grafitskiy parolga tushib qolgan, lekin hech kim buni ocha olmagan, shuning uchun ham eshita olmagan. Shunaqa holat bo'lganda nima qilish kerakligini o'rgatib o'tamiz. Birinchi navbatda bir narsa aytib o'tishim kerak bo'ladi. Bunaqa narsa qilgan holatda telefoningizni ichidagi barcha ma'lumotlaringiz o'chib ketadi. Sizga tegishli bo'lgan har qanaqangi ma'lumotlar o'chib ketadi. Faqat telefonda standart prilojeniyalar va standart narsalar qoladi. Undan ikkinchi tomon nima? Agar Google account yoki bo'lsa Mi account bo'lsa, ular ham tushib qoladi. Google account va Mi account tushib qolsa, ularni ham ochish yo'llarini o'rgataman. Lekin Mi account biroz murakkabroq bo'ladi. Google account kuni ham mana shu videomiz ostida adresini qoldiramiz. Kimda shunaqangi holatlar bo'lsa, bemalol shunga kirib, uni ham yechib olish mumkin. Hozir birinchi navbatda bu parolni yechishni o'rgatamiz. Telefonni o'chiramiz. Bu yerda 3 ta knopkasi bor. Ovoz baland qiladigan, ovozni past qiladigan va power knopkasi bor. Hozir powerni bosib turamizda, telefonni o'chiramiz. Telefon to'liq o'chguncha kutamiz. Masalan, ekran o'chdi degan telefon o'chdi degani emas. Ba'zilarda vibratsiya berib o'chadi, ba'zilarda boshqacha. Undan tashqari bu imna 9 ni ko'rsatganim yana boshqa telefonlarga ham tushadi. 10, 11, xullas hammasi tushadi. Mana qaranglar. Hozir 3 ta knopka mana. Fokusni sal bor ushlaymiz mana. Ovozni ko'taradigan, ovozni tushiradigan va power. 3 ta knopkadan birinchi ovozni ko'taradigan hamda power knopkani qo'shib baravarga bosib turamiz. Qachonki logotip chiqqancha boshladik. Yana fokus to'g'rilab olamiz. Fokus qochib ketyapti negadir. Logotip chiqishi bilan faqat power knopkani, ya'ni yoqib o'chiradigan knopkani qo'yib yuborib, ovoz ko'taradigan knopkani bosib turaveramiz. Shunda mana shunday menyu kelib chiqadi. Mana. Bu menyuda aytayapti. Qaytadan yonish va hammasini o'chirish. Ikkinchi bo'lim tanlaysiz uni. Wipe dead. Tepaga pastga tushish bu imni ovoz ko'tarib tushiradigan bilan bo'ladi. Sensor bunda hozir ishlamaydi. Mana, sensor ishlamaydi. Faqat ovoz ko'tarib tushiradigan bilan ishlatamiz. O'rtadagi, ya'ni wipe datani tanlash esa power knopka bilan tanlaymiz. Keyin yana birinchisini. Wipe detail. Mana al, uzr, inglizcha yaxshi bilmayman, nima deb yozgan bo'lsam, xullas mana shuni tanlaymiz yana. Undan keyin cancel bor, cancel, undan keyin confirm. Davom ettirish, ya'ni davom ettirishni bosamiz. Va ichiga zbros berishni boshladi. Mana tugadi zbros berish. Endi telefonni qaytadan yoqish chiqdi. Reboot. Yoqamiz. Reboot system deyapti. Yana yoqamiz. Va bizda bir 3-4 minut vaqt ketadi, yonib biroz kutib turadi, chunki ichidagi narsalarni, boyaqilarni, boshqalarni zbros berish kerak. Zbros berilgandan keyin telefonimiz yana yaxshi ishlashni boshlaydi. Hech qanaqa parol yoki bo'lmasa boshqa narsa so'ramaydi. Shu telefon yongancha yana bir narsani aytib o'tishim kerak bo'ladi. Bu narsani hech qanaqa telefonga ziyonli joyi yo'q. Xohlagan odam xohlagancha foydalanishlari mumkin. Endi har kuni qilish maqsadga muvofiq emas, faqatgina kerak bo'lganda qilgan yaxshi. Undan tashqari bu narsani foydali tomonlari, telefon ichiga virus tushsa yoki telefon og'irlashib qolsa, ba'zilarda xotira to'lib qoladi, lekin ichida hech narsa, deyarli narsa yo'q bo'ladi. O'sha holatda ham bu narsa aynan foydali hisoblanadi. Shuning uchun bu narsadan qo'rqmasdan bemalol foydalanishlaringiz mumkin. Kerak bo'lganda telefonni yengillashtirib ham beradi ishlashlarni. Shuning uchun foydalanishlaringiz mumkin. Mana telefon yonish vaqtiga yetib keldi. Bu vaqtga yetguncha 3-4 minut vaqt oladi. Faqat biz biroz tezlashtirib yubordik. Shuning uchun navod yonmay qoldi degan xotirlarni yoki telefonni yana boshdan o'chirib yoqishlaring hojati yo'q. Faqat kutish kerak bo'ladi. Va mana MIUI 12 chiqdi. Mana u knopkasini bosamiz.
bu yerda tilni tanlaymiz, xohlagan tilimizni o'zbek turgan turibdik hozir. O'zbek turaversin. Bu yerdan mintaqani, ya'ni turadigan joyimizni tanlaymiz. Barcha shartlarga roziman deb yana dalishini bosamiz. Bu yerdan Wi-Fi qo'shilish o'tkazib yuboramiz. Agar xohlasalaring Wi-Fi ni qo'shib, o'zingiz akkauntlaringizni yoki onlayn kirishlaringiz mumkin. Bari qo'shilish so'rayapti, internet qo'shishimiz kerak ekan. O'zi nastroyka qilmayman deyapti. İnternet bana koşuldu. Şimdi dalışını basalımız. Joyda bitta narsa aytib o'tardim. Agar mobodo sizlarda mana shu propustit tugmasi chiqmasa, propustit boroz bizda. Google account bo'ladi. Google account bo'lsa, uni ham yetishdi videosini qo'yamiz. Pastki adresini yozib qo'yamiz. Agar shu orqali Google accountdan chiqib ketishdi, Google account buzishdi o'rgatamiz. Agar darish yana propustit bo'lsa, propustitni bosib, yoki bo'lmasam yangitdan sazat qilib, yoki yana bitta variant o'zingizni accountingiz bo'lsa, shuni kirishingiz mumkin. Bizga shart emas, shuning uchun propustitni bosamiz. Yana propustit. Bu yerda mi account so'rayapti. Ya'ni mi accountingizni kirgizishingiz kerak bo'ladi. Agar mi accountni kirgizsangiz, kerak bo'lsa kirgizing. Faqat bilib qo'yishingiz kerak bo'ladi. Parol loginni ertaga quflanib qolsa ochish uchun kerak bo'ladi. Iloji boricha mi accountdan foydalanmaslikni maslahat berardim. Foydalansangizlarim faqat esda qolib yoki bo'lmasam bir kerakli tayinli nomerga biriktirib qo'yishlaring kerak bo'ladi. Telefonimiz mana to'liq yondi. Hech qanaqa parol yo'q. Qulab yana ochamiz. Telefonda hech qanaqa parol yo'q. Faqat ki bizni hech qanaqa ma'lumotlarimiz yo'q. Standart rejimga keldi mana telefon. Hamma narsasi o'chib ketdi. Rasmlarga kirsangiz ham mana rasmlar pustoy bo'ladi. Hech narsa yo'q. Xuddi shunday. Agar Google accountga tushsa, pastda adres yozib qo'yamiz. Shu orqali Google account ham Redmi'larga hammasiga tushadi. Parol ochish ham hammasiga tushadi mana shularda. Hammaga rahmat. Videoga like bosinglar. Yoqsa kommentariyalarga yozinglar, tushunmagan joylaringiz bo'lsa tushuntirib o'tamiz.